Erkaklar yoki yigitlar hali uylanguniga qadar boshqa ayollar bilan bo'lishi mumkin. Bu bo'ldi, tana eslab qoldi, miyasida ham картинка bor. Demak, bu o'sha har xil ayollar bilan lazzatlangandan keyin xohlaydimi, yo'qmi, shu narsani o'zini keyin xotinidan kutadi yoki uylangandan keyin aynan o'sha o'zi ayoldan o'zi anglamagan holatda kutadi. Agar mabodo, qarangda, boshqa tomoni ham bor: bu qiz to'ydan keyin более активный roq bo'lsa, bu erkakda shubha ham tug'iladi: Bu qayerdan bunchalik активный, qayerdan bu narsalarni biladi?" degan. Bir tomondan u xohlaydi uni, chunki o'tmishda tajribasi borku shunday bo'lishini. A ikkinchi tomondan, agar mabodo shunaqa активный roq bo'lsa va o'zini xohish istaklarini ochiqchasiga namoyon qilsa eri bo'lgandan keyinda, undan keyin shubhalanadi ham. Agar активный bo'lmasa, hech narsani bilmasa, uni в принципе o'zi qizlar bilmaydi. Ko'pincha o'ylaydiki, erga tekkandan keyin erim o'rgatadi deydi. Erlar o'ylaydi, balkim uni yangasi o'rgatib yubordi debda. Bu qiz bola umuman hech narsani bilmasa, bora bora erkaklar bu ayolga yoki bu qiz bolaga xuddi taxtaday deydi: "Manga umuman qizig'i yo'q". Chunki uni o'tmishda уже tajribasi borda va bu xohish, istak qanaqa tarzda bo'lishi miyasida уже запись bo'lgan va boshqa ayoldan ham xuddi shu narsani kutib turadi. Ha, ochiqchasiga talab qilolmasligi mumkin, lekin kutadi. Agar o'sha narsani olmagandan keyin qayerga boradi? Chapga boradi. Keyinchi chetga borib keldi. Nima, uni aybdorlik his tuyg'usi bo'lmaydimi? Agar narsiz bo'lsa, aybdorlik his tuyg'usi bo'lmaydi narsistlarda, lekin нормальный, sog'lom odam bo'lsa, baribir aybdorlik his tuyg'usi bo'ladi unda. Keyin nima qiladi? Ayolidan kamchilik izlashni boshlaydi. Nima uchun? Балансировать qilish uchun aytadiki: "San buni qilolmaysan, san yaxshi emassan, semirib ketding, ovqating shirin emas". Nimani evaziga? U yoqda aybdorlik his tuyg'uchasi turibdiku, miyasini kavlab turadi u tarakanchada. Kamchiligini topib, pastga urib, sani shunaqaliging uchun ham, san shunaqa bo'lganing uchun ham man majburman chapga borishga. Ayollarga ham aytamanda, sizlar ham bir birlaringizga yordam beringlar. Erkak kishi ham folbin emas, qayerda hozir buni эрогенный точка si deb topib bilishida. Uni qo'lini sekin olib, siz ham o'ziz tanangizni xohlagan joyingizga yuritishingiz, то есть unga yordam berishingiz, unga ko'z nigohlaringiz, nafas olish orqali qanaqadir signal berish kerak. Shunchaki напряженный bo'lgandan ko'ra sekin sekin boradida u narsaga. Lekin har doim gaplashib o'tirib eshittirilsa, ya'ni manda mana bu yoqda yoki sanga qanday, qanaqa подход bo'lishi kerakda. Bizada просто shu gaplashish yo'q, gaplashish kerak обязательно. И в процессе keyin уже o'rganib borilaveradi.